Ustoz, mana bilamizki, hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlar rivojlanib boryapti, nafaqat bizni yurtimizda ham, butun jahonda. Ijtimoiy tarmoqlardan bugungi kunda yaxshilik yo'lida ham, yomonlik yo'lida ham foydalanishyapti. Lekin ba'zi bir yoshlar borki, ijtimoiy tarmoqlarga juda ham mukkasidan ketib qolyapti. Oddiy misol oladigan bo'lsak, TikTok ilovasi yoki Instagram ulardan bir noo'rin ishlarda foydalanishmoqda va Instagramda har xil PR qilish maqsadida o'zlarini har xil qiliqlar bilan kuzatib boryapmiz. Ijtimoiy tarmoqda har xil qiliqlar bilan chiqishyapti yoshlar. Shu ijtimoiy tarmoqlar masalasi sizning munosabatingiz qanday? Shu savollar ham kelgan. Endi insoniylik jamiyati doim bir taraqqiyotga intilgan. İslam dini taraqqiyotga hiç qanday qarshilik qilmaydi. Masalan, qo'llab-quvvatlaydi. Mana kosmosga uchyapti, mana telefonlar, planshetlar hammasi. Lekin İslamda halol bilan harom degan narsa bor. Mana Alloh Qur'onda hali yuqorida aytganimizdek, halol bilan haromni ko'rsatib qo'ydi. Ya'ni musulmonlarning o'rtasida 3ta narsa harom bo'lgan. Masalan, moli, qoni, obro'si. Ya'ni 3ta narsa bitta joyda zikr qilinishlikdan maqsad bir odamni obro'sini to'kish, uni o'ldirish bilan barobar. Yoki moliga tajovuz qilishlik ham gunohi shunaqa. Shunga o'xshagan. Endi Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladiki, Bismillahirrohmanirrohim. Eslating, zero eslatma mu'minlarga manfaat yetkazur. Ya'ni bizlar bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlardagi beodoblikni, ijtimoiy tarmoqlarda haddidan oshayotganlarni, ijtimoiy tarmoqlarda har xil bachkana qiliq qilayotganlarga Alloh taoloning buyukligini, bu qilayotgan qiliqlar fahsh ekanligini biz tushuntirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Nimaga deyilganda, Alloh taolo Qur'oni Karimda fahsh narsalarni tarqalishligini yaxshi ko'ruvchilarni Alloh yaxshi ko'rmaydi. Ya'ni Alloh yomon ko'radigan toifalardan bittasi fahsh narsalarni tarqatuvchilar. Ya'ni bularni Alloh rasuli yomon ko'radi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, iymonning yo'li bo'lgan og'izlaringni pokiza saqlaylar. Demak, o'sha bachkana qiliq, yomon gaplar insonni o'sha tilidan, og'zidan chiqyapti. Endi ijtimoiy tarmoqqa kirilgan vaqtda ba'zi birlari o'sha o'zini tasavvuri, o'zini uyida o'tirgan holatda og'ziga nima kelsa gapiryaptiki, buni butun dunyo kuzatib turayotganligini esidan chiqarib qo'yapti. U albatta bir telefonda oldida o'tirgandan keyin buni butun dunyo ko'rib turganligini his qilish kerak va shu bilan birgalikda yaratgan Alloh ko'rib turganligini ham his qilish kerak. Endi musulmon odamni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, kullu mavludun yuladu alal fitra. Har bir musulmon, har bir tug'ilgan go'dak toza tabiatda, toza fitratda tug'iladi. Endi uni yaxshi yomon qilib tarbiya qilishlik ota-onani qo'lida qoladi. Endi mana tarmoqlarga kirib, har xil bachkana qiliqlarni qilayotganlarda ota-onalari qayerga qarayapti? Ota-onasi birinchi o'rinda ota-ona nazorat o'rnatish kerak. Ota-ona har bir narsani vaqtini belgilab berish kerak. Endi shu o'rinlarda ijtimoiy tarmoqqa kirilganda birinchi o'rinda niyat yaxshi bo'lishi kerak. Bu Facebook tarmog'i bo'ladimi, Instagram bo'ladimi, TikTok bo'ladimi, u bizni hovlarqamiz bas. Bu ijtimoiy haq bu. Hamma innamal a'moli binniyot, amallar niyatga qarab belgilanadi, o'zini niyatiga qarab foydalanadi. Endi niyatni toza qilish kerak. Kirishlikdan maqsad bir ma'naviy o'g'it olishlikni harakatida bo'lish kerak. Va o'zini iymon e'tiqodini butunlashtirish uchun bugungi kundagi mana aytaylik O'zbekistonimiz miqyosida chiroyli amr-i ma'ruflarni qilib turgan olim ulamolarni, ustozlarni mana Shayx Muhammad Sodiq hazratlarini mana saytlaridan foydalansa muslimalar bobi ham bor, ayollar bobi ham bor, qizlar bobi bor, o'g'il bolalar bobi bor. Ana shu kimga o'ziga kerakli bo'lgan tarmoqlarni, bo'limlarni topib foydalansa maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi yaqinda bir internetda o'qidim men, ijtimoiy tarmoqni
ijtimoiy tarmoqqa beodoblik bilan yondashlikda oqibatidan bir 50'lerge, 55'lerge kirgan odam o'zini kelini bilan yotishib yurar ekan. Ya'ni hiç kim bilmiyordu bunu. Kelinim çıkıyordu ijtimoiy tarmoqda, boshqa nomda. Qaynatayam ijtimoiy tarmoqqa kiryapti, boshqa nomda. Ikkovi bir-birini topishyapti-da. Tanimaydi. Lekin bitta uyda yashashadi. Bitta uyda yashashadi. Lekin bir-birini haligi ijtimoiy tarmoqdagi profildan bir-birlariga aloqalari bor. Shunaqangi bir faxsh gaplarni bir-biriga yozishyaptiki, buni o'sha mana shu internetga chiqarishibdi. Mana qaynatani profilidagi gap va kelinni profilidagi gaplar. Mana bu narsani oxiri o'g'il bilib qolgan, o'g'il bilib qolganda ajradi. Ayol ham ketdi. Bu bola uyga aroz qilib otasidan xafa bo'lib mana Rossiyaga chet elga chiqib ketib, o'sha joyda turib mana shu bo'lgan voqeani yozyapti. Sovuqchilik tushdi mana. Sovuqchilik tushdi. Endi bu degani ijtimoiy tarmoqqa kirdi degani bir masalan ochiq aytadigan bo'lsa, ko'zdi zinosi bor. Ko'zda zinosi bor, quloqda zinosi bor, tilni zinosi bor, qo'lni ham zinosi bor, oyoqni ham zinosi bor, farjini ham zinosi bor.